2010-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi keyingisi. Xo'p, ichki salonlarini ko'rsatib o'taylik. Mana ichki salonlari mexanika oyna tushirib yopqish, lilolim qilinmagan polik tashlangan. Chiqollari o'zini radnoy chiqoli. Xo'p, mana orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Audio qismi, video registratorlari yo'q. Probegi qancha aka uni? 380 ming yurgan. Orqa tonirovka qilingan. Metani bormi? Metan ustanovka qilingan ekan. Xo'p, rasxot qanday aka motorga? Hech qanday rasxot yo'q. Hech qanday moy, hech narsa yemaydimi? Xadovoylarichi? Xadovoy ham zo'r. Xadovoylari ham zo'r ekan. Narxi aka esa qancha bo'lyapti aka narxi? 70 million deyapsiz-a? Savdosi bormi? Yo'q, hozir keldim. Ha, hozir keldingiz a? Necha pullarga berasiz aka bittari? Endi bilmasam. Kelishamiz a, telefon qilishdi. Telefon nomer? 91lik 075 076 076 076. Ismingiz? Nuriddin. Nuriddin akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kraskalari qanday aka? Kraskamda udari yo'q. Petnolari bormi? Petnolari bor ekan, mana shu yerda. Hoziroq mana petnolari bor. Udari og'inagan, qiyshaygan joylari yo'q ekan. Telefon qilingizlar do'stlar, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mayli aka, bozoringizni bersin. 2015-yil ishlab chiqarilgan Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Sparklarni syomkasini boshladik. Mana diskalarni, lekin dahshatidan qo'yib zo'rdan qo'ygan akamiz. Xo'p, salon qismiga kelsak. Salon qismi mana elektron oyna tushirib yopqish, Spark degan paroglardan chiroylisidan qo'ygan, lilolim qilinmagan polik tashlangan chiqollari bor ekan. Mana orqa ko'rinishlari, patologlari mana chiroyli materialdan, mana ashifkalardan qo'yib takamiz. Xo'p, mana audio qismiga kelsak, mana audio qismi mana o'yinlarni mana kengishidan, nimasidan, kattasidan qo'yibdi. Dahshat Spark avtomashinasi. Qancha yurgan aka? Qancha? 1.5 kurik yurgan ekan. Mana orqa ko'rinishidan ham ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Avto konditsioni remont qilamiz. Mana bunaqa qoshchalardan qo'ygan qanotlardan, mana bunaqa qoshchalardan bor. Orqa tonirovkalari bor. Polni shumka. Polni usta shumka qilingan ekan. Polik. Polik. Hamma joyi shumka qilingan ekan. Xo'p, yana bir bor ko'rsatib o'tamiz mana. Spark paroglardan qo'yilgan. Xo'p, kraskalari qanday aka buni? Kraska petno. Kraska petnolari bor ekan ozgina. Mana bunaqa. Shunda nimalari bor ekan. Xadovoy, rasxot, motorlari qanday? Chotkimi? Xo'p, necha pul deyapsiz narxi aka? 85 million deyapsiz. Variantga ham bitadimi? Yo'q. Naqdga faqat, a? Telefon nomer? 99. Orqa laboyga nomer yozilgan. Orqa laboyda. Xo'p, telefon nomer, to'q. Orqa laboyda bor ekan mana aka. 99lik 846-04-04. Ismingiz? Ibodulla akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa Spark avtomashinasi kerak bo'lsa. 2014-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi mana. Xo'p, balonlari mana yangi. Mana ko'rinishini ko'rishlaringiz mumkin, o'zlaringiz baho berasiz. Metallika svetda. Aka, 1 minut. Bojim bozordaman. Salon qismi mana, salon qismi. Elektronni oyna tushirib yopqich. Lilonim qilinmagan, polik tashlangan chiqollari o'zini radnoy, mana salafan bo'lib turibdi. Konditsionerlari bor ekan. Mana audio qismi, xo'p, 72 ming yurgan ekan. Yangi Matiz avtomashinasi. Mana bunaqa qoshlardan qo'ygan. Xo'p. Metan ustanovka qilinmagan, benzinda, tabletka propan. Ko'rsatib o'tamiz hozir sizlarga. Mana tabletka propan. Xo'p, endi so'rab o'tamiz, kraskalari qanday? Kraskalari qanday aka buni? Xo'p, ikkita eshikda petnosi bor, a? Rasxoti qanday motorda? Yo'q, 70 ming mashina. Yangi mashina? Mana do'stlar, o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Konditsionerlari bor. Xo'p, telefon nomeri? 90lik 266 53 68. Ismingiz? Jonibek akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Nech pul deyapsiz aka? 65 million deyapti akamiz mana. Kimga shunaqa yangi Matiz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.
2009-yil ishlab chiqarilgan. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Sparklarni syomkasini boshladik mana. Balonlari aloq holatda. Elektron oyna tushirib yopqich mana lilolim qilingan, polik tashlangan chixollari bor orqa ko'rinishi. Audio qismi so'p. 218 000 yurgan ekan do'stlar. Kraskalari qanday ekan buni? Radnoy kraskalari. Stanovkas metan stanovkasi bormi? Propan. Propan de. Propan benzinda. Xo'p, narxiga kelsa qancha bo'ladi narxi? Narxi 50 deyapti. 50 million deyapsiz ha? Variantga ham bitadimi? Variantga bitmaydi. Variantga bitmaydi. Faqat naqdga. Ha, faqat. Kraskalari, xadovoy, motor. Motor qaranga xarajati yo'q. Hozir. Xarajatlari yo'qmi hech yerga? Telefon nomer. Telefon nomer. 99'lik 427 93 37 İsminiz? İsmim Dilmurat. Dilmurat akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa metallika svetda Matiz kerak bo'lsa, o'zimizda Angorda mashinasi. 2017-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasini so'raganlar obunachilarimiz uchun syomkasini boshladik mana balonlari. O'rtacha Hop, salonlariga kelsak. Salonlari mexanika oyna tushirib yopqich, lilolim qilinmagan, polik tashlangan, chixol qilingan ekan. Hop, orqa sidinalarining ko'rinishi mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana audio qismi. 107 000 yurgan Matizimiz. Hop, metani bormi aka buni? Metani stanovka qilingan. Kraskalari qanday? Kapot bilan kirilgan. Kapot bilan kirilogo. Hozirroq kraskasi bor, ha? Rasxoti qanday buni? Rasxoti yo'qmi? Xadovoylari. Xadovoylari yaxshimi? Xo'p, nech pul deyapsiz? 65 deyapsiz. 65 million deyapsiz. Naqdkami? Naqdmi? 65 million deyapsiz. Uni krediti, krediti yo'qmi? Krediti bormi? Sizga qancha berish kerak boshidan? 30 million bersa, qolganini o'zi to'lab ketadi. 1 million qanchadan? 1 million 600 dan necha oyga? 30 oyga to'lab ketasizlar do'stlar. Kimga shunaqa matis kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz. Hozir telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefon nomer 99'lik 586 60 04. Farruh akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa matis kerak bo'lsa. Mana keyingi mashinamiz yana Matizlardan 2014-yil ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun. Xo'p. Mana motorlarini ko'rsatib o'tamiz. Akkumulyatorlar mana. Ko'rishlaringiz mumkin o'rtacha mana motorlari yaxshi turibdi. Aka, moy yemaydimi motorlar? Moy yemaydi. Metan ustanovka qilingan. Rasxoti qanday uni? Rasxoti yo'qmi? Rasxot moy yemaydi, xadovoy. Xadovoylari zo'r. Xo'p. Ko'rsatib o'tamiz ichki salonlarini ham sizlar uchun. Mana salon qismiga kelsak, mexanika oyna tushirib yopqich, chixol qilingan, lilolim qilingan, polikni tashlangan, tarpidalarni yaltillatib yuvib qo'yib takamiz. 343 000 yurgan ekan. Mana orqa ko'rinishlari salon qismini. Xo'p, tonirovkalari bor. Mana aka qoshchalardan qo'yib qo'yibdi. Bu ham shu boyagiday Matizimizday ko'rinishda. Xo'p, narxiga kelsak endi. Narxini nechi pul deyapsiz aka? 50 million deyapsiz, ha? Bitari qanchadan? Telefon qilishi mumkin-da, telefon nomerlaringiz. 94 510 07 72. Ismingiz? Saidmurod. Saidmurod akaga murojaat qilib telefon qilishlaringiz mumkin. Xo'p, balonlarni ham ko'rsatib o'tamiz mana. Balonlari yangi balon qo'yilgan ekan 4 ta. Termiz shahrida mashinasi ekan bular. Ha, uch qizildikmi? Uch qizildi, mashinasi ekan. Mana sariq rangda bo'yalgan, tayyor taksi qilaman degan aka ukalarimiz uchun tayyor Matiz. Mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Matizlardan ham syomkasini boshladik. Yili necha aka? 2011. 2011-yil ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, sariq rangda tayyor taksi qilaman degan aka ukalarimiz uchun
2011-yil ishlab chiqarilgan Matiz sotilyapti. Xo'p, mana balon qismi. Bars balonlardan qo'yilgan. O'zimizda ekonomishni balonlar. Salon qismiga kelsak, elektron oyna tushirib yopgach, chixollari bor, bari bor. Xo'p, audio qismi 190 ming yurgan ekan. Mana orqa salonlarini ham, sidinalarini ham ko'rsatib o'tayapmiz sizlar uchun. Polnisda obzor qilyapmiz. O'zi oq rangda bo'lgan ekan, usti faqat sariq rangda kraska qilingan mana. Tonirovkalarini ham qop-qora tonirovkalar bor. Sariqli ham yaltirib, rangi zo'r. Chiroyli matischa ekan. Xo'p, aka nechi pul deyapsiz buni? 45 kami bor, ha? Probaga 190 ming yurganmi? Endi ko'proq yurgandir. Qaytgan bo'lishi ham mumkin. Ha, ko'proq yurgandir, qaytirib qaytishga ham bo'lishi mumkin. Ya, qaytmaganda qaytmaganmi? Ishlamay qolganmi? Rasoti qanday ekan? Motoriga, xadovoy. Xadovoy motor. Moy yemaydimi motori? Metanı bor. Nechtalik metan sizning? 65 talik. 65 talik metanı bor ekan. Xo'p. Nechi pul deyapsiz? 45 kelishtiradi. 45 million deyapsiz, ha? Variantga ham bitadimi? Yo'q, yo'q. Variantga bitmaydi, faqat naqdga. Telefon nomeri aka? 94lik. 94lik 825. 825 54 25. 54 25 ismingiz? Husniddin. Husniddin akaga murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi aka? Termiz shahar. Termiz shahardagi mashinasi aka.